15-16 iyul Toshkent shahrida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan bo'lib o'tgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi xalqaro konferensiya muhim voqelik sifatida xalqaro hamjamiyat, xorijlik ekspertlar tomonidan keng muhokama qilinyapti. Forumdagi prezident nutqi, ilgari surilgan bir qator tashabbuslar jahon jamoatchiligi e'tiborini Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqasining bugungi holati, dolzarb masalalar va yechimini kutayotgan muammolarga qaratdi. Aytish kerakki, mazkur anjuman savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirish va o'zaro investitsiyalarni ko'paytirish, ikki mintaqani bog'lashda zamonaviy va xavfsiz transport logistika infratuzilmasini yaratish, shuningdek, atrof-muhitni muhofaza qilish va yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, madaniyat va fan sohasidagi hamkorlikni kuchaytirish masalalarida fikr almashish, o'zaro manfaatli strategiyani muhokama qilish uchun qulay maydonga aylandi. Xalqaro konferensiyada ko'tarilgan masalalar O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan tashkil qilingan video selektorda atroflicha tahlil qilindi. Yangi O'zbekistonga xos mamlakatimizdagi eng katta nodavlat notijorat tashkiloti qariyb 6 millionlik a'zolarga ega O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi respublikamizda ro'y berayotgan muhim voqeliklarga bevosita daxldor. O'zbekiston kasaba uyushmalari faollarining video selektor yig'ilishi davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 15-16 iyul kunlari Toshkentda o'tkazilgan oliy darajadagi Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi nufuzli xalqaro konferensiyaning maqsad va vazifalariga bag'ishlandi. Bir avvalida prezidentimizning Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi xalqaro konferensiyada so'zlagan nutqi yig'ilish ishtirokchilariga namoyish etildi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi Qudratilla Rafiqov ta'kidlaganidek, Toshkent xalqaro konferensiyasi yurtboshimizning nutqi, ilgari surgan tashabbuslari nafaqat Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari, balki butun dunyo hamjamiyati uchun beqiyos ahamiyatga ega. Yangi Toshkent ruhining g'oyasini muallifi, tashkilotchisi, tashabbuskori va mana shu anjumanning asosiy ijrochisi aktyori bu muhtaram prezidentimiz bo'lib hisoblanadilar. Men aytishim kerakki, mana shu 5 yil ichida yangi O'zbekistonning yangi tashqi siyosatining bu mantiqiy davomi va kulminatsiyasi bo'ldi deb aytgan bo'lardim. Bitta davlatning boshlig'ini shunaqa qisqa davrdagi xalqaro miqyosdagi tashabbuslari va ularning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining rezolyutsiyalarini mustahkamlanganligini men Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75 yillik tarixida misol topa olmadim men. Endi bitta savol tug'iladi. Masi mana bugun yig'ildik, bu global tashkilotga kasb uyushmalariga nima aloqasi bor degan bitta savol tug'iladi. Qudratilla Mirsagatov o'zlarida aytdiki, biz kasb uyushmalari O'zbekistondagi eng ko'p sonli faol fuqaro jamiyati institut sifatida O'zbekistonda yuz berayotgan, shu jumladan nafaqat O'zbekistonning ichki siyosati, balki tashqi siyosatidagi o'zgarishlarga ham o'z munosabatini bildirish kerak. Juda ham to'g'ri. Chunki hozirgi kunda yangi O'zbekistonga mos yangi kasaba uyushmalari faoliyat ko'rsatyapti. Bu yangi qonun bo'ladimi? Kasaba uyushmalari kuni bo'ladimi? Ayollar daftari bo'ladimi? O'zbekistonda yuz berayotgan birorta voqeadan kasaba uyushmalari chetda emas. Shuning uchun mana shu men bugungi tadbirni juda ham o'z vaqtida o'tayotgan, hozir javoblik bilan va mana shu yerda o'tkazishdan sabab kelinglar, bizni nima bilan yordam beramiz? Prezidentimizni tashabbuslariga, prezidentimizni chaqiriqlariga nima qilishimiz kerak degan amaliy talab qo'yaptilar. Tashabbuslar asoschisi hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning har ikki mintaqa uchun hayotiy muhim tashabbuslari natijasida yangi O'zbekiston qariyb 2 milliard aholi yashaydigan Markaziy va Janubiy Osiyo makonida siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy sohalarda o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish va chuqurlashtirish bo'yicha 10 dan ortiq konkret taklif va xulosalar bilan prezidentimiz chiqdi. Xalqaro konferensiyaning bosh maqsadi Markaziy Osiyo, Janubiy Osiyo formatdagi o'zaro manfaatli strategik aloqa modelini
ko'p tomonlama muhokama qilish imkoniyatlarini yaratadi va markaziy va janubiy Osiyo iqtisodiyotini modernizatsiya qilish istiqbollarini ochib beradi. Video selektorni mamlakatimiz miqyosida tashkil qilishda O'zbekiston Respublikasi kasaba uyushmalari federatsiyasining o'rni beqiyosligini albatta e'tirof etish zarur. Respublika kasaba uyushmalarining iqtisodiyot, siyosat va ijtimoiy rivojlantirishdagi bugungi muammolarni tezlik bilan ommaga yetkazish, tushuntirish, nafaqat ommaga, balki intelligensiya, talabalar va aholini asosiy qismiga yetkazib borishda profsoyuz tashkilotlariga vazifa belgilandi. Bu vazifalarni har birimiz jon dilimizdan ado etishimiz kerak. Nafaqat bu siyosiy masala, bu ijtimoiy, bu iqtisodiy masala. Ayniqsa iqtisodiy masalalarda yangi ish joylari ochish, kambag'allikni kamaytirish kabi muhim ichki muammolarimizni ham profsoyuz tashkilotlari o'z zimmasiga olib shug'ullanayotganligi O'zbekiston kasaba uyushmalarini joylarda olib borayotgan faol faoliyatidan, faol ishlaridan dalolat beradi desak xatolikka yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Shuningdek, kasaba uyushmalari federatsiyasi mutasaddilari, bo'lim mudirlari, tarmoq kasaba uyushmasi respublika kengashlari raislari, federatsiyaning Qoraqalpog'iston va viloyatlar kengashlari raislari, federatsiya tasarrufidagi tashkilotlar rahbarlari, hududiy studiyalar vakillari so'zga chiqib, Toshkent konferensiyasi va prezidentimiz tashabbuslari yuzasidan tahliliy fikr va mulohazalarini bildirdilar. Hurmatli prezidentimizning konferensiyada so'zlagan nutqida ikkita mintaqa o'rtasidagi tarixiy yaqinlik uni bugungi kunda o'zaro ishonch va manfaatdorlik asosida mustahkamlashning ahamiyati ko'rsatib berildi. Prezidentimiz tomonidan e'lon qilingan 10 ta tashabbus tarixiy ahamiyatga ega bo'lib, shimol va janub o'rtasidagi aloqalarni yanada mustahkamlash borasidagi mustahkam siyosiy irodani namoyish qildi. Ushbu tashabbuslar negizida iqtisodiy rivojlanish tinchlik garovi ekanligi ko'rsatib berildi. Bunda mahsulotlar, xizmatlar va investitsiyalarning erkin harakatlanishini ta'minlash, buning uchun transport, logistika infratuzilmasini barpo etish, mintaqalar o'rtasidagi ilmiy va savdo aloqalarini mustahkamlash, ilmiy salohiyatni birgalikda ishlatish, ekologik tahdidlarga birgalikda qarshi turish kabi muhim yo'nalishlar belgilab berildi. Prezidentimiz e'lon qilgan tashabbuslar xalqimizning orzu umidlarini o'zida mujassam etgani bilan ahamiyatlidir va ko'p millionli kasaba uyushmalari ushbu jarayondan chetda tura olmaydi. Markaziy va Janubiy Osiyo azaldan bir-birining madaniyatini boyitgan. Buyuk ipak yo'li va savdo yo'llari orqali mahsulotlar, bilim, hunar va qadriyatlar tarqalgan. Toshkent konferensiyasining tarixiy ahamiyati ham aynan shu azaliy hamkorlik va qadriyatlarni qayta tiklash hamda rivojlantirishga qaratilganligida. Ta'kidlanganidek, tarixiy, iqtisodiy, savdo, ilmiy, ma'naviy va diniy aloqalarning ikki mintaqa mamlakatlari uchun naqadar ahamiyatli ekanligi prezidentimizning nutqida ishonchli raqamlar bilan ochib berildi. Yig'ilganlar tinchlik va xavfsizlik, yaqin qo'shnichilik va ishonchning mustahkamlanishi, mintaqalararo hamkorlikning rivojlanishi, ochiq va amaliy siyosatning yo'lga qo'yilishi, Markaziy va Janubiy Osiyodagi barcha davlatlarning manfaatiga to'g'ri kelishini alohida ta'kidladilar. Davra suhbatida Toshkent konferensiyasidan so'ng kasaba uyushma faollari tomonidan ko'plab takliflar bildirildi. Kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi Qudratilla Rafiqov tomonidan Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari forumini o'tkazish taklifi ilgari surildi. Ushbu anjumanni Xalqaro kasaba uyushmalari konfederatsiyasi va Xalqaro mehnat tashkiloti bilan hamkorlikda o'tkazish maqsadga muvofiq ekanligi qayd etildi. Konferensiya nihoyatda hozirgi kunning dolzarb muammolarini ko'tarib chiqdi. Bunda butun xalqlarimizning oldidagi tinchlikni mustahkamlash, xalqaro farovonlikni ko'tarish hamda iqtisodiy inqirozdan chiqadigan yo'l-yo'riqlarni belgilab berishda juda ham katta vazifalarni belgilab berdi. Kasaba uyushmalarining oldida bu konferensiyadagi muhim vazifalarni aniq teran fikrlarni o'rganib xalq orasida ta'rif qilish bizning eng asosiy vazifalarimizdan biridir. 156 ming sonli kasaba uyushmalari 8 ta tarmoqdagi kasaba uyushma a'zolarini birlashtirgan. Demak, har bir oilada kasaba uyushma a'zosi bor, ularning hammasi o'zida va tashkilotida kasaba uyushmalari mana shunday konferensiyaning mazmun mohiyatini ta'rif qilib boradi.
Onlayn yig'ilish so'ngida so'zga chiqqanlar, shuningdek, kasaba uyushma faollarining takliflari asosida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining ko'p millionli a'zolari va mamlakatimiz aholisiga murojaati qabul qilindi. Unda prezidentimizning Toshkent konferensiyasidagi tarixiy nutqidan kelib chiqib, kasaba uyushmalari oldida turgan vazifalarga alohida e'tibor qaratildi. Murojaatda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi barcha yurtdoshlar, ishchi xizmatchilar, faxriylar, ayollar va yoshlarni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ilgari surgan tashabbuslarni qo'llab-quvvatlashga, yaqinlashib kelayotgan mustaqilligimizning 30 yilligini munosib kutib olishga hamda xalqimiz farovonligi yo'lida amalga oshirilayotgan ishlarda faol bo'lishga chaqirgan. Yig'ilish yakunida rezolyutsiya qabul qilindi va bizni yana bir quvontirgan tomoni Markaziy va Janubiy Osiyo kasaba uyushmalari konfederatsiyalari bilan hamkorlikda ana shunday nufuzli bir anjumanni o'tkazishni o'zini oldiga vazifa qilib oldi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan nufuzli anjumanda ko'targan takliflarni bevosita joylarda amalga oshirish va uni qo'llab-quvvatlash borasida kasaba uyushmalari ham kamarbasta bo'ladilar va men o'ylaymanki, bildirilgan taklif, fikrlar, g'oyalarni bir qo'llab-quvvatlagan holda kasaba uyushmalari ham bir shu jamiyatda olib borilayotgan islohotlarga kamarbasta bo'lgan holda va ko'tarilgan masalalarni joyida amalga oshirishni biz o'zimizni asosiy vazifalarimiz deb belgilab oldik. Murojaatda shuningdek yaqin kelajakda xalqaro miqyosda Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo davlatlari kasaba uyushmalarining forumini Xalqaro kasaba uyushmalari konfederatsiyasi va Xalqaro mehnat tashkiloti bilan hamkorlikda o'tkazish masalalari ham o'z aksini topdi.